Ассаламу алейкум. Два крупнейших. Birinchi rahbarlar fidoyligi uchun qattiq qo'lligi uchun chiqib ketyapti. Urush paytidagi vaziyat. Bugungi kun tafsilotlari kun zamon yangiliklarida. O'zbekistonliklarni qaytarish uchun navbatdagi charter reyslari jadvali tasdiqlandi. Joriy yilning 17-30 avgust kunlari xorijdagi O'zbekiston fuqarolarini qaytarish uchun amalga oshiriladigan charter reyslar ro'yxati tasdiqlandi. 2 hafta davomida Rossiya, Belarus, Janubiy Koreya, Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya va AQShga jami 23 ta reys amalga oshirish rejalashtirilgan. Reyslar ro'yxati. 17 avgustda Seul, Toshkent, Seul, Toshkent, Moskva, Toshkent yo'nalishlari. 18 avgustda Toshkent, Qozon, Samarqand, Toshkent, Sankt-Peterburg, Samarqand, Toshkent, Moskva, Samarqand. 19-20 август кунлари Тошкент, Сеул, Тошкент юналишида. 20 августда Тошкент, Санкт-Петербург, Самарканд. 21 августда Тошкент, Истанбул, Тошкент, Тошкент, Қозон, Тошкент, Тошкент, Дубай, Тошкент юналишларида. 22 августда Тошкент, Владивосток, Тошкент. 23 августда Тошкент, Москва, Тошкент. 24 август куни Сеул, Тошкент, Сеул, Тошкент, Новосибирск, Тошкент, Тошкент, Минск, Тошкент юнәлешләрендә рейслар куелады. 25 августда эсе Тошкент, Қозон, Тошкент рейсы учады. 26 август куни Тошкент, Москва, Тошкент. 27 август куни 2 рейс, ягъни Тошкент, Сеул, Тошкент, Истанбул, Тошкент, Истанбул юнәлешләрендә. 27-28 август кунлары Тошкент, Нью-Йорк, Тошкент. 28 августа Тошкент, Қозон, Тошкент. 29 август куни Тошкент, Москва, Тошкент. 30 август Тошкент, Санкт-Петербург, Тошкент юнәлешләрендә чартер рейслар амалга оширылады. Тоҗикистан 15 кун ичидә Россиядан 55 та кошымча авиарейс уйыштырмакта. Bu haqda Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi ma'lum qilgan. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi vatandoshlar e'tiboriga shuni ma'lum qiladiki, COVID-19 kasalligiga qarshi kurash bo'yicha respublika shtabi tomonidan 16-31 avgust oralig'ida Rossiyadan Tojikistonga 55 ta qo'shimcha charter reyslar amalga oshiriladi. Qayd etilishicha charter reyslar Tojik Air va Somon Air aviakompaniyalari tomonidan Rossiyaning Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Novosibirsk, Qozon, Krasnodar va Surgut shaharlaridan Dushanbega amalga oshiriladi. Ularning ro'yxati ilova qilinadi. Mazkur reyslar orqali uchuvchi fuqarolar ro'yxati shu shaharlardagi elchixona va bosh konsulxonalar tomonidan shakllantiriladi. Ro'yxat tuzishda birinchi navbatda bemorlar, yosh bolali ayollar, keksalar, talabalar va Rossiyaga xizmat safari bilan borganlarga ustuvorlik beriladi. Kelganlarda COVID-19 yo'qligi haqida ma'lumotnoma bo'lsa, tekshiruv va karantindan ozod qilinadi. Ro'yxatga ko'ra reyslarning 51 tasi Somon Air, 4 tasi Tojik Air aviakompaniyalari tomonidan amalga oshiriladi. Eslatib o'tamiz, bugun O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi 17-30 avgust davomida 23 ta reys orqali xorijdagi fuqarolar olib kelinish haqida ma'lum qilgan. Tramp Rossiyaning koronavirusga qarshi vaksinasi samarali bo'lishiga umid bildirdi. AQSh prezidenti Donald Tramp Rossiya tomonidan ishlab chiqilgan koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksina samarali bo'lishiga umid bildirdi. Biz bu haqda ko'p narsa bilmaymiz, umid qilamizki, u natija beradi degan Oq uy uning Twitterdagi sahifasida onlayn ko'rsatilgan brifingda. Shu bilan birga prezidentlik rossiyalik ishlab chiqaruvchilar preparatni sinovdan o'tkazishda ba'zi tadqiqotlarni olib tashlaganini aytgan va AQShda vaksina yaratishda qat'iy tizimdan o'tish muhim hisoblanishini qo'shimcha qilgan. Eslatib o'tamiz, 11 avgust kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin koronavirusga qarshi birinchi vaksina ro'yxatdan o'tkazilganini ma'lum qildi. U Gamaleya nomidagi institut tomonidan yaratilgan. Putinning so'zlariga ko'ra, vaksina barqaror immunitet shakllantiradi va barcha zarur tekshiruvlardan o'tgandir. Amalda esa Gamaleya instituti vaksinasi ishlab chiqishning dastlabki bosqichida turibdi. Unda keng miqyosli klinik tekshiruvlari o'tkazilmagan. Ilmiy jurnallarda esa sinov natijalari haqida hech qanday maqolalar ham yo'q. Banklardagi mog'or bosib yotgan pullar nega odamlarga berilmaydi? Bu qoplab yotgan Milliy bankda qoplab yotgan bu summamizni nima kerak bor? Buni ishlatish kerak. Lubboy tadbirkor kambag'alchilikdan chiqarish uchun lubboy odamga joy qurilishini sartaroshxona ossa ham yer kerak.
yer cho'ziladi yillab. Ish boshlash uchun kredit kerak, kredit cho'ziladi. Bu pulni mog'allatim nima kerak bor? Og'ir judolik taniqli yozuvchi, shoir va jurnalist Olimjon Hayit olamdan o'tdi. Taniqli yozuvchi, shoir, qalam o'tkir jurnalist, Hordiq Plus gazetasi va Hordiq UZ saytining jonkuyar xodimi Olimjon Hayit 2020-yilning 16-avgust kuni olamdan o'tdi. Olimjon Hayit 1965-yil 15-sentyabrda Farg'ona viloyatining Buvayda tumanida tug'ilgan edi. 1996-yili Toshkent davlat universitetining o'zbek filologiyasi fakultetini tamomlagan. Sog'inch she'riy to'plami, Killer, yollanma qotil, tiriklay ko'milgan yigit, Ajdaho changalida singari dedektiv qissalari kabi kitob holida nashr qilingan asarlar muallifidir. 2002-yildan shu kungacha Hordiq Plus gazetasida muxbir vazifasida qalam tebratgan. Keyingi yillarda gazetaning Hordiq UZ saytida samarali faoliyat olib borgan. Adibning ajoyib hikoyalari, qissalari, she'rlari va publitsistik asarlari allaqachon muxlislar qalbidan o'rin olgan. Hordiq Plus gazetasi va Hordiq UZ sayti jamoasi marhumning oila a'zolariga chuqur hamdardlik izhor etadi. Ajoyib hamkasbimiz olamdan o'tganidan chuqur qayg'udamiz, deydi hamkasblari. Andijondagi oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun test imtihonlari o'tkaziladigan joylar shay holatga keltirildi. Mirziyoyevning Rossiyaga tashrifi muhokama qilindi. 13-avgust kuni Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov bilan telefon orqali suhbatlashdi. Ikki tomonlama munosabatlarning dolzarb masalalari, xalqaro va mintaqaviy kun tartiblari bo'yicha atroflicha fikr almashildi. Oliy va yuqori darajadagi, shu jumladan hozirda O'zbekiston raisligida boshqarilayotgan mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi tadbirlarni tayyorlashga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Rossiya Federatsiyasiga rejalashtirilayotgan davlat tashrifining tashkiliy va mazmunli jihatlari atroflicha muhokama qilindi. Rossiya va O'zbekiston hukumatlari rahbarlari darajasida qo'shma komissiyaning birinchi yig'ilishi, shuningdek, ikki mamlakat o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyasining 20-yig'ilishi qarorlari bo'yicha ishlarning borishi ko'rib chiqilgan. Shuningdek, koronavirus infeksiyasining tarqalishiga qarshi kurash yuqori baholandi. Tomonlar ushbu sohada o'zaro qo'llab-quvvatlash va hamkorlikni davom ettirishga tayyor ekanliklarini tasdiqlashgan. Afg'onistondagi vaziyatni hisobga olgan holda Markaziy Osiyoda xavfsizlik masalalari bo'yicha hamkorlikni rivojlantirish, shuningdek, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotidagi inqirozdan chiqish yo'llari to'g'risida ham fikr almashilgan. Onamni toblari qochgach, shifoxonaga yotqizdik. Ertasi kuni onamning vafot etganliklari xabari keldi. Jasadni olgani shifoxonaga 3 kishi bo'lib bordik. Qora salafanga o'ralgan jasadni qo'limizga tutqazishdi va ochmaslik kerakligini ta'kidlashdi. Ular aytgandek qilib onamni ochmadik. Yig'lab-yig'lab duo qilib ko'mib qaytdik. O'yimiz motamga aylandi. Oradan 4-5 kun o'tgach telefonim jiringladi. Ochsam onam, "O'g'lim, nega mendan xabar olmayapsizlar?" so'radilar g'amgin. Shokka tushib qoldim. Shifoxonaga uchib bordim. Shifokorlar o'lim ko'pligidan adashib ketishganligini aytib, uzr so'rashdi. Biz begona jasadni ko'mib kelgan ekanmiz, ammo onam tirik edilar. Onamni siqib bag'rimga bosib yig'ladim. Onam tuzalib, oilamiz bag'riga qaytdilar. Koronavirus O'zbekiston. Bunday holat boshqa qaytarilmaydi deb umid qilamiz.